assalomu alaykum qadrli yurtdoshlarimiz hamda aziz obunachilarimiz yana muhbir qiz g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun xabarlarimizda taniqli jurnalist lola Zunun va teleboshlovchi va milliy telekanalda muharrir hisoblanmish aynan mana shu jurnalistika sohasini hamda milliy telekanalni tark etganligi haqida xabarlar keng tarqaldi va aynan lola zununova hijobga kirgani haqida o'zi ham ma'lum qildi va shunday so'zlarni aytib o'tdilar mana shu so'zlariga quloq solamiz men aynan mana shu tajribadan telekanallarda ishlaganimdagi tajribadan afsuslanmadim hayotim davomida allohga behisob shukurki men yuzimni bu tarafga burgan edim Min, İşimden, Min, Min, Minge, de, de, va to'g'ri yo'lni topdim men milliy telekanaldan ketdim ishimdan sevimli orzuyimdan ketdim lekin alloh oldida yuzim yorug' bo'lishi uchun men doim harakatdaman men olloh uchun harakatdaman menga mana shu ishlaganimda pul topganimda va hayolim pul bo'lib qolganda ish bo'lib qolganda ollohni unutish eng yomon narsa men oddiy bir kadrda ishlayotganimda eh mana shu kadrim o'xshamay qolmasin o'xshasin ilohim deb qo'rqardim lekin olloh oldida borishgachi mana shunday savollarni o'zimga beraman ko'pincha mana shu savollar bilan yolg'iz qolaman olloh oldida borganda nima deb javob bera olaman degan so'zlar men ana shu ollohdan deylik mana shunday holatda qo'rqaman ojiz bandamiz hammamizni ham xatoyimiz bor men shuning uchun ham mana shu yo'lni tanladim va o'zimga to'g'ri yo'l deb qabul qildim muharrirlik sohasidan ketganimda afsuslanmadim bu men uchun bir hayot tajribasi bo'ldi xolos va men bundan keyin to'g'ri yo'ldaman deb bilaman deb aytdilar